Assalomu alaykum, har qullar kanalining aziz muxlislari. Yana sizlar bilan kanalimiz orqali uchrashib turganimdan juda ham xursandman. Doimo sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bugun sizlar bilan birgalikda kichkintoylar uchun bir pinetkani kuruchukda to'qilishini ko'rib chiqamiz. Mana bunday pinetkacha. Mana bu ko'rinishi. Shunday pinetkani qanday to'qilishligini, kuruchukda qanday to'qilishligini ko'rib chiqamiz. Uning uchun menga ip kerak bo'ladi. Ip Turkiyani mana bunday o'tta kurul degan nomli ipi ekan. 50 gram mana bu yerda 130 metrlik yo'g'angina ip. Kuruchuk kerak bo'ladi, qaychi kerak bo'ladi. Hozir qo'limizga endi ipimizni olib 28 ta zanjir to'qib olamiz. Bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti, yetti, sakkiz, to'qqiz. Mana shu holatda 28 ta zanjirni to'qib olamiz. Mana 28 ta zanjir to'qib oldim. Endi bitta qoldirib, ikkinchisidan nakidsiz ustuncha bilan to'qib olamiz. Keyingisiga ham nakidsiz ustuncha. Har bitta zanjirimizga bittadan nakidsiz ustunchani to'qib olamiz. Kuruchugimizni o'tkazamiz, ipimizni tortib olamiz, to'qib olamiz. Mana shu holatda 28 ta to'qib olamiz. Mana to'qib oldik, havodan zanjir olib, endi to'qimamizni aylantirib, har bitta zanjirimizga mana bu zanjirimizni ostidagiga ham to'qib, yana bu tomonga nakidsiz ustunchalar bilan to'qib olamiz. Mana shu holatda oxirigacha to'qib chiqamiz. Mana bu tomoniga ham kelib oldik. Havodan zanjir olib, to'qimamizni aylantirib, yana mana shu holatda har bir nakidsiz ustunchalarimizni ustiga bittadan yana nakidsiz ustunchani to'qib olamiz. Bu qatordan 16 qator to'qib olamiz. Sizlar ham to'qib olinglar. Mana bu joyidan 16 qator to'qilgan. Mana bu joygacha. Sizlar ham to'qib olinglar. Mana to'qib oldim. Endi bu tomonidan 9 ta zanjir tashab, mana bu 10-chisiga belgilab oldim. Endi qizil ipimizni ulab, qizil ipda to'qib ketamiz. Mana bu uchi bilan, uchida mana zangori bilan qizil to'qilgan, mana shuni to'qib olamiz endi. Bitta zanjir olaman, to'qimamizni aylantiramiz. Mana bu markerimizgacha to'qib kelamiz. Buni to'qishda arqa tomonidagi zanjirga to'qiymiz. Bu oldi tomoni arqa tomondagi zanjirga to'qiladi, shuning uchun mana bu mana shunaqangi burti chiqadi. Har bitta zanjirga bittadan nakidsiz ustuncha. Markerimizgacha to'qib olamiz.
Mana markergacha kelib oldik. Markerni to'qimaymiz. Havodan zanjir olib. Endi markerimizni olib qo'yaveramiz. Kerak emas endi bu. Yana qizil ipimizni ham birinchisiga emas, ikkinchisini orqa tomoniga nakitsiz ustuncha to'qib olamiz. Orqa tomonidagi zanjirga. Mana shu holatda mana shu qizilimiz oxirigacha to'qib kelib olamiz. Mana oxiriga kelib oldim. Endi zangor ipni ulab olamizda havodan bitta zanjir olib to'qimamizni aylantirib har bitta nakitsiz ustunchani orqa tomondagi zanjiriga bittadan nakitsiz ustunchani to'qiymiz boshqa rangli ipda. Orqa tomondagi zanjiriga. Mana shu holatda to'qimamizni mana bu o'rtasigacha kelib olamiz. Mana qizilni to'qigan joyimizgacha keldik. Havodan zanjir olib, yana to'qimamizni orqa tomonidagi zanjirdan to'qib ketamiz. Mana ipimni orqa tomonga o'tkazib olaman. Mana bu birinchisiga to'qimaymiz. Mana bu birinchisiga to'qimaymiz, mana bu ikkinchisiga o'tib ketamiz. Orqa tomondagi zanjirga. Mana shu holatda ikki qator zangori, ikki qator qizil qilib to'qib boramiz. Hozir sanaymiz. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita, yettita chiqish kerak mana bu qizillarimizdan. Hozir mana bitta to'qidik. Yana demak, oltita, olti qator qizilimiz bugungacha to'qib olamiz. To'qilishi bir xil. Orqa tomondagi zanjirga har bittasi bittadan nakitsiz ustunchalar to'qib ketasizlar. Zangor ipda ham, qizil ipda ham bir xil to'qiladi. Endi zangor qizilni ulab, qizilni to'qib olamiz bu tomoniga. Mana bu joylar orqa tomonidagi zanjirga emas, to'g'ri to'qildi. Mana shu holatda 7 ta qizildan to'qib olinglar. Mana 7 qator to'qib oldim. Endi zangor ipni ham qirqib olaman. Qizilni ham qirqib olib, to'qiroq zangoridan to'qiymiz. Chunki bu ipimni ozgina qolgan ekan, yetmay qolishligi mumkin. Shuning uchun to'q zangorini ulab olaman. Mana bunday to'qiroq bor edi. Mana shuni ulab olamiz. Xohlagan tomonimizdan ulashimiz mumkin. Ulab olib har bitta nakitsiz ustunchalarimizga bittadan nakitsiz ustunchani to'qib olamiz. Mana to'qib oldim. Endi mana bu tomonida 9 ta qolgan edi.
Shunga yana 9 ta zanjirni qo'shib olamiz bu tomoniga. 2 3 4 5 6 7 8 9 qaytarilishlik uchun tepasiga yana bitta to'qib. Endi mana shar bitta nakitsiz ustunchalarimizni ustiga, mana biz zanjirlarimizga har bittasiga bittadan nakitsiz ustunchani to'qib olamiz. Birinchi qatori jichcha qiyroq bo'ladi. Endi bu tomondagi nakitsiz ustunchalarimiz ustiga bittadan nakitsiz ustunchani to'qib ketaveramiz. Havodan bitta zanjir oldik. Yana har bitta nakitsiz ustunchalarimiz ustiga bittadan nakitsiz ustunchani to'qib boramiz. Mana bu tomoniga kelib oldik. Havodan zanjir olib, yana to'qimamizni aylantirib, yana har bitta nakitsiz ustunchalarimizni ustiga bittadan nakitsiz ustunchani to'qib boramiz. Mana shu qatordan yana 17 qator to'qib olamiz. Sizlar ham to'qib olinglar. Mana to'qib oldim. İpni uzmay turamiz. Ignaga kirgizib tikib olamiz keyin. Mana shu holatda bo'ldi. Endi hozir mana bu joyini tikamiz. Mana bu joyini tikib olamiz. Avvalo mana bu joyini tikib olamiz. Ignaga o'tkazib tiksak ham bo'ladi, yo'qmasa o'zini mana bunday to'qib qo'ysak ham bo'ladi. Har bitta zanjirdan o'tkazib mana shu joygacha, mana bu joygacha tikib olaman. Tomonini to'qib oldim. Endi mana tomonini ham mana bu qizilgacha to'qib kelib olaman. Mana bitgacha to'qib kelib oldim. Endi igna bilan bu tomonini tikib olamiz. Mana bu tak tomoni bo'ladi. Buni ozginagina jima berib tikamiz. İpimizni her joydan o'tkazib qizildan ham mana bu zangoridan ham o'tkazib tikib olamiz. Aylantirib ipini ozgina tortib, juda ko'p tortmaymiz. Ozgina tortib tikib qo'yamiz.
Qılıb müstəkimləb. Dikib eləmiz. Mənə ağdərdik. Görünüşü. İndi mənə üçünü həm məydələb eyləndirib dikib eləmiz. Qızıl da 3 dənə ötküzəmiz. Zəngər də 3 dənə ötküzəmiz. Qızıl da ötküzəmiz. Zəngər də ötküzəmiz. Şunu xələtdə eləndirib tikib olamız. Bunu indi ipini tört olamız. Qatlıq tört olamız. Müstəhkəmləb dikib eləmiz. Ərqə damanı eyləndirib türüb, ünitləni dikib qoyamız. İpimiz müstəhkəmlə üzv oləmiz indi. İplərdə üçünü keyin yaxşılıb yuqqıb qoyamız. Mənə arqası, mənə üstü. İndi bunu mənə bir çəkkəsini toq zəngərədə Bu tamamen ikini açta nakitsiz üstün çelabıyla tutup olalımız. Ben aç tamamen ya çok zengörün ulav aldım. Her bitte nakitsiz üstün çelar da üstüge bitteden nakitsiz üstün çelabıyla tutup olalımız. Mənə bir bürçəgi gəl. Mənə bir cöyə gəl. Bürçəgini yönü deyəgi gəl ikdə nəkitsiz üstüncə toqiyimiz. Bürçəgi gəl həm ikdə nəkitsiz üstüncə toqiyimiz. Qayrılıb getməsləgi üçün. Bu yönü deyəgi gəl həm ikdə nəkitsiz üstüncəni toqib. Yəni, hər bittəsi gə, bittədən nəkitsiz üstünçələr toqub aramız. Mənə bu toq zəngörü gəcə kev aləmiz. Mənə indi toq damanı gəkirlik, bətkə indi mənə bu aç ipimizini, aç zəngör ipimizini toqub aləmiz. Mənə bir iplər, mənə bir zəngör ipdir həm 40 vəli. Bunu üçlərin arqa təməngə yaşırıb toqib gedəmiz. İkilə zəngör ipdir üçünü.
Her bitta nakitsiz ustunchalarni ustiga bittadan nakitsiz ustunchani to'qib olamiz. Burchagiga kelib olib, burchagini bu tomonidan bittasiga, burchakni o'ziga, yana bu tomondagi bittasiga ikkitadan to'qib olamiz. Mana burchagiga keldik. Ikki tane to'qib olaman. Eng uchidagi burchagiga ham ikkita to'qib olaman. Buni yonidagiga yana ikkita to'qib olamiz. Endi yana har bitta zanjirga bittadan nakitsiz ustunchani to'qib oxirigacha borib olamiz. Mana shu holatda bo'ldi. Buni mana bu chekkasiga ip qisalaring ham bo'ladi. Chunki bolaning oyog'ida mahkam ushlab turadi. Ipni qanday qilishligini ham ko'rsataman. Keyin mana bu joyga xohlagan bir gullaringizni to'qib, buni bog'lab qo'ysalaring yana ham chiroyli ko'rkam bo'ladi. Ip qilish oson. Bunday qilib zanjir qilib to'qib olasizlar. Uzun zanjir ovalasizlar. O'zlaringa kerakli uzun zanjirni ovalib, bu zanjirni o'zi agar ingichkalik qiladigan bo'lsa, orqaga mana bunday nakitsiz ustuncha emas, birlashtiruvchi ustuncha bilan to'qib qo'yasizlar mana. O'tkazib, unisidan o'tkazasizlar. Keyingisidan ham o'tkazib tortib olib, o'tkazasizlar. Har bitta zanjirdan mana bu ishchi ipni tortib olib, bunisidan o'tkazib olasizlar. Mana bunday yo'g'onlikda bo'ladi. Zanjirni o'zi mana bunaqa bo'ladi. Shunaqa ip qilib, mana bu joyiga ipni bog'lab qo'yishlaring mumkin. Mana shu bizda to'qigan pinetkamiz mana tayyor bo'ldi. Sog' bo'linglar. Agar sizlarga ham yoqqan bo'lsa, to'qib ko'ringlar. Ipim qalinligi uchun qalin chiqdi. Kelgusi darsda uchrashguncha xayr.